soliq idoralarida ishlash istagi bormi? Davlat soliq qo'mitasi 35 yoshgacha bo'lgan yoshlarni rahbarlik va inspektorlik lavozimlariga ishga taklif etadi. Tanlovda oliy ma'lumotli, soliq va moliyaviy tahlilni amalga oshira oladigan nomzodlar ishtirok etishi mumkin. Soha xodimlariga ijtimoiy ta'minot, soliq organlarida lavozim oshishi va keyinchalik boshqa davlat organlariga o'tish imkoniyatlari beriladi. Belgilangan shakldagi rezyumeni to'ldiring va jo'nating. Bu boradagi batafsil ma'lumotlarni soliq.uz elektron saytimizga joylashtiring.